Assalomu alaykum akalar. Bizning avtosalonimizga BYD Tang 730 km masofani bosib o'tadigan variant keldi. Buni ham tamojadan nomlar olib chiqib beramiz. Narxiga keladigan bo'lsak 44500 dollar shu avtomobilimizning narxi. Ustiga ketsanglar bir ozgina kelishtirib beramiz. 2024-yilda ishlab chiqarilgan shu avtomobilimiz 730 kilometrlik kapitanskiy sideniya hisoblanadi. O'rtadagi sidenalari bu 7 mestalik avtomobil, panorama lyuklari bor. Bemalol kelib Everbright avtosalonimizdan xarid qilsanglar bo'ladi. Chiroyli narxlarda qilib berishga harakat qilamiz. Qolaylarga ham o'zingizlar bitta baho berasizlar, oldilariga ham bemalol kelib pastdagi raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Chiroyli narxlarda qilib beramiz. BYD Tang 730